Nasab ve Paxtakor jamoalari o'rtasidagi uchrashuv nihoyasiga yetdi. Matbuot anjumanining dastlabki qismida Paxtakor jamoasi murabbiyi Kamoliddin Tojiyev bilan suhbat o'tkazamiz. Avvalambor o'yin haqida o'z fikr mulohazalar bildirsangiz. Assalomu alaykum avvalambor. 5 kun ichida 2 ta kuchli jamoa bilan o'ynadik. Bugun teng o'yin bo'ldi deb o'ylayman. Shu oxirida yutib ketishimiz ham mumkin edi. Bola ko'p hissiyot navbahorlik qoldirishdi, ko'p kuch ishlatib 2 ta vizga chiqdik yo'lda. Azgina oxirroq charchab qolishdi. A tak teng o'yin bo'ldi. Kimda qanday savollar bor? Naqam. Paxtakor mana shu o'yinni qoldirganidan asosiy sabab o'yinchilarning yo'qligi deb. Lekin baribir bugungi kunda eng kerakli chehra o'ynamayapti. Endi uchta sarig'i bor edi, shu to'rtinchi sarig'ini oldi futbol klubi. Bu payt qoldirganligi uchun hammamiz Bornida edi. Ko'p bolalarimiz. Yosh bolalar endi ko'pchiligi baribir Bornida edi. Nima desam bo'ladi. O'sha paytga zaminamiz ham kam edi, o'shanga qoldirildi. Oxirida himoyachi o'rniga hujumchi kishi o'rnashdi. Ozgina travmasi bor edi. Odil tushirdik orqaga, oldiga. Keyingi o'yinda ham Superkubokda Nasafga qarshi o'ynaymiz. Atay shu o'yin uchun ham bugun sal yopiqroq o'yin ko'rdik. Yo'q, yopiq o'yin ko'rmadik. Bizda hozir 19-inchida ham o'yinimiz bor. Bizda yopiq o'yin, biz tomondan yopiq o'yin bo'lmadi deb o'ylayman. Barnasi ham kuchli jamoa. Ular kontrataka ham juda tez chiqadi, juda tez bolalari bor. Gol tutqizib olishdan qo'rqadi, baribir hamma. Nasaf ham kuchli jamoa. O'sha ehtiyotroq o'ynashdi. Bugungi natija Paxtakorni qoniqtiradimi? Bugungi o'yin o'tganiga qarasa qoniqtiradi. O'zi yutishga kelardik. Bizda Paxtakor har doim yutgani chiqadi. Oxirgi o'yinlarda Paxtakorda o'yinda ancha o'sish bo'lgani sezilyapti, lekin baribir markaziy hujumda variant yo'qligi sezilyapti. Ya'ni barashak vaziyatlardan o'zi foydalana olmayapti. Endi Banashak ham 1 yildan ko'p o'ynamadi. Hozir o'zining formasiga kirib oladi. Polatga ham sekin-sekin ko'proq vaqt berishni boshlaymiz. Yangi olib kelingan futbolchi ku ham. U hozir travmada. Himoyachi. Yo'q. Metyo Netoslar. Metyo ham navbahordan keyin ozgina jarohati bor. Kimda yana qanday savollar bor? Marhamat. Azmiddinovdan jarohat olganligi borasida himoyachidan hozir yetishmovchiligi Paxtakorga zarar keltirmaydimi? Yo'q, ozgina oyoq tortishib qoldi, unaqa jarohat emas, jiddiy emas.